Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilar, tinchmisizlar, omonmisizlar, akalar. Biz bugun Farg'ona viloyati Quva tumanidamiz. Hozirgina ishimizni yakunladik. Xudo xohlasa. Нержавейка dan baryerlar xizmatlarimiz mavjud, akalar. Vodiy bo'ylab olib borib o'rnatib beramiz. 250 mingdan boshlab 2 milliongacha bo'lgan fasonlarimiz mavjud, ya'ni 10 dan ortiq. Telefon orqali murojaat qilganinglarda barchasini atroflicha tushuntiramiz. Ayni paytda ko'rib turgan fasoninglar 1 metri 430 ming so'mdan tayyor bo'ldi. Bu yerda mana katta стойка larimiz metrni ichiga kirmasdan alohida narxda hisoblanadi. Bir donasini 450 ming so'mdan o'rnatib berdik. Нержавейка 0,7 dan 1 gacha bo'lgan qalinlikda bo'lib, 2 xil, 3 xil firmalari mavjud. Shu firmalar qalinligi, joyingizni katta kichikligidan kelib chiqib, narxlarimiz 1-2 so'm плюс-минус bo'lishi mumkin. Telefon orqali murojaat qilganinglarda ma'lumotlar yana ham to'liq beriladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xizmatdamiz, akalar.